Assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlar, uz avto bozor obunachilari, Moskvadagi vatandoshlar, hamma jonlaring sog' salomatmi? Moskvadan O'zbekistonga qaytmoqchi bo'lgan do'stlarim uchun aynan sizlarga mana shu video rolik qo'yilyapti. Do'stlar, pastdagi telefon nomerlariga aloqa chiqamiz, durjalarga podelitsiya qilamiz, laiklar bilan gumburlatamiz. Jigarlar, sizlar uchun maxsus video do'stlar. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, mana Moskvadan Toshkentga bugungi reysimiz chiqyapti, xudo xolasa mana Pomestdan ketiladi. Avtobuslar. Bu avtobus ekan. Dokumenti yo'q, akalarni opalarni yordam qilib olib ketamiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, mana Moskvadan Toshkentga bugungi reysimiz chiqyapti, xudo xolasa mana Pomestdan güzel holatlarda salonlarımız. Salon holati. Perigruz, medigruz, tiket turgan, yotib olgan bo'lmaydi, xudo xolasa. Shu avtobus Pomestdan ketiladi. Daji klientlarda ham patinkalar yetib qolaman, o'zimiz ham yalang'oyoq yuribmiz. Tozalikka gap so'z yo'q. Daji mana orqa eshiklar. Avtobuslar. Ekranga nomerlarni qo'yib qo'yamiz, telefon qilib olasizlar, akalar opalar. Dokumenti yo'q, akalarni opalarni yordam qilib olib ketamiz, xudo xolasa. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva avtobuslar. Idealni holatda salonlar. Hurmatli obunachilar, mana shu aytilgan gaplar, xudo xolasa Moskva Toshkent, Moskva Buxoro, Moskva yo'nalish bo'yicha avtobuslar xizmati yo'lga qo'yilgan. Pastdagi ekrandagi nomerlarga haliginda akamiz ham aytib o'tdilar. Xuddi o'sha nomerlarga aloqaga chiqsalaring, narxlarini hammasini chiroyli qilib kelishtirib berishar ekan. Xullas, telefon nomerlar mana shularga aloqaga chiqasizlar, do'stlar. Ha, yana bitta nima, pochta xizmatlari ham bor ekanlarda. Bemo aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi biratlar. Telefon nomerlar o'shalarga aloqa chiqarasizlar, do'stlar. Paddishkada bo'lamiz jigarlar. Moskvadan qaytmoqchi bo'lgan do'stlarimizga ham podelitsiya qilib jo'natib qo'yasizlar. Aynan Moskvadan hozir qaytilmayotgan do'stlarimiz bor. O'shalarga jo'natsalaring, yana ham ko'p odam ko'rsa, ko'p odam foydalansa, yana yaxshiroq bo'ladi, do'stlar. Va Moskvaga ketmoqchi bo'lganlar ham podelitsiya qilib qo'yasizlar, aziz obunachilar. Hamma ko'rsa, bilsa, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Va nima deydi, bizlarning kanalimizga ham bir podelitsiya qilgan bo'lasizlar, hurmatli obunachilar. Mana shu reklamacha, endi bemalol telefon qilib gaplashishlaring mumkin. Pastdagi nomerlarga aloqa chiqasizlar, hurmatli do'stlar. Hamas ha? Ana, alo. Ana bunu silem oraya yayla. Aka, давай, минила, кит, минила!
bunu.